70-80%-li chegirma tugashiga bir kun qoldi. Men ishonaman, sizlar o'zingiz uchun yangi yilga ruhiy va shaxsiy rivojlanish sari qadamlarni qo'ydingiz. O'zingiz istagan trening va kurslarni sotib oldingiz. Azizlarim, men doim faxrlanib aytaman, mening 90% shogirdlarim natijaga chiqishadi. Va mening shogirdlarimni yuqori natijaga olib chiqqan treninglar, kurslarni men sizga yangi yil arafasi likvidatsiyada arzon narxga berdim. Aynan shu sababli yana bir kun muhlat bor. Agarda siz ulgurmagan bo'lsangiz, hali ham ulgurib qoling. Treninglarimizni o'zingizni hayotingizda texnikalar orqali qo'llab, rivojlaning va yuqori natijaga chiqing.